Bundan xursand bo'ldi. O'zingiz yaxshi bilasiz-ku, o'sha yerda hayolim faqat ishda edi, to'g'risi. Ish, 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 ish. Ah. Afsus, Peruda mazali taomlar pishirishadi deb eshitgandim. Peruda bo'lganman deb aytmagandim. O'sha yerda ishlagansiz. Ha, xullas, men Kuskoga borgansiz. Yelena bilan birgalikda. Keyin sizni ham hamkasblaringiz Nima? Bu yerda nima bo'lyapti? Siz haqingizda bilamiz, janob. Siz kimsiz? MRBmi yoki FQBmi? Maxfiy davlat tashkiloti, norasmiy idora. Koinot miqyosidagi muammolarga ixtisoslashganmiz. Sayyoralarni qutqarishga. Biz urush arafasidamiz. Sizni safimizga qabul qilamiz. Sizni va jamoangizni. Men sizni tushunmayapman. Yaxshi. Bo'pti. Qisqasi, xizmatingizni e'tirof etgan holda Krisni davolash xarajatlarini zimmamizga olamiz. To'laligicha. Shu paytdan boshlab u dunyodagi eng yaxshi shifokorlarda davolanadi. Bu doktorlarni bemorning moliyaviy holati qiziqtirmaydi. Jiddiy aytyapsizmi? Dunyoni qutqarish shunga arziydi. Nima deyishni ham bilmayman. Men bilaman. Ukangizni ham davolaymiz. Uzmedia.tv eng yangi tarjima kinolar faqat bizda. Ha, aytgancha, Kris haq bo'lib chiqdi. Haqiqiy ismingizdan foydalanmang. Sizga o'xshaganlar bizga kerak. Buni o'ylab ko'ring. G.I. Joe? Come on. Ha, sicker than your average. Pop a twist cabbage off instinct. Niggas don't think, stink pink gators. My Detroit players, Tim's for my hooligans in Brooklyn. Dead right, if the head right, Biggie there every night. Papa been smooth since days of under rules. Never lose, never choose to. Bruise, cruise, who? Do something to us. Talk, go through us. Girls want to us, wanna do us, screw us, who us? Yeah, Papa and Pump. Close like Starsky and Hutch, stick to clutch. Bo'l, og'ayni, bo'l. Pand berib qo'yma. Pand berma, ish qilib ish bersin-da. Shumi? Iste'doding va meni tajribamni sovurishi yorqin namunasi-ku bu. Menimcha chakki emas. Buni zamonaviy san'at deymiz. Uni Sohoda sotsak ham bo'ladi. Ishonaver og'ayni, yaxshigina pul bo'ladi. U sotilmaydi. Nima? Nega? O'sha poyga tufaylimi? Menga qara, o'shanda tashlab ketmadim. Boshqa yo'lakka o'tgandim. Axir buni bilasan-ku. Bo'pti, tashlab ketdim deylik. Lekin aslida bunday emas. Ammo tinchlanishing uchun tan olaman. Baribir shu mashinaga yo'llagan bor kuchim va pullarim o'zini oqlaydi deb o'ylayman. Gap bunda emas. U o'zgacha. U temir tersakdan yig'ilgan arava-ku. Hey, bahs boylaymizmi? Uni motori o'ta olmaydi. Kelishdik. Hey, Sarob. Yashasin! Ajoyib! Seni do'sting qaytdi. Bu ovsar o'tolmaydi dedimi? What up, Dun? Let's get it. On my soul, body in the click strap, and they all on go. Keep a stick just like Branch Poppy, but I ain't a troll. Mama can't nobody out here play me for no hoe. Let's get it. All the slander, all the banter, just one answer. I'm an animal. I'm just one man, outstanding though. Part wolf, part king, part Hannibal. Example proves I'm built like I'm mechanical. On the mic, I'm a cannibal. You don't know who I'm family to. You don't know my team. You don't know what my mans do. Turn it up to the maximum. Gorillas in the trap with them. Got millions watching every move I make, 'cause I'm what's happening. Got jaws dropping, autopsies. Drop hard tops to hard body. This Nas told me y'all problem. This high powered, high profit. Yo. Everybody in the clique strap, and they all on gold. Keep it still, just like Branch Poppy. But I ain't a troll. On my mama, take a body out here, play me Let's go. For no hoe.